Jizzax Politexnika instituti logistika va servis kafedrasi katta o'qituvchisi Isroil Fozil Ismoilovichning transport va logistik xizmatlar fanidan yo'lovchilarni tashishda logistik texnologiyalar mavzusidagi ma'ruzasi. Reja yo'lovchilarni tashishda logistik axborot texnologiyalari. Ikkinchisi yo'lovchilarni tashish texnologiyasida logistik yondashuvning tutgan o'rni. Yo'nalishli transport vositalarining harakat tezliklarini logistik boshqarish. Demak, yo'lovchilarni tashishda logistik axborot texnologiyalari. Logistik texnologiyalar nafaqat moddiy oqimlar, balki yo'lovchilar oqimini boshqarishda ham katta samara beradi. Yo'lovchi transportida transport logistikasini joriy etish, yo'lovchilarga eng kam xarajatlar bilan belgilangan darajada xizmat ko'rsatish, ularning xavfsizligini ta'minlash, eshikdan eshikkacha yetkazib berish, ishonchligining kerakli loyiha yechimlari, texnik vositalari ishini tashkil etish va boshqarishning usullari orqali ta'minlash tushuniladi. Ratsional transport kompleks sistemasini yaratish, shaharsozlik ishlarini loyihalashtirishda va qurishda logistik yondashuvni qo'llashni taqozo etadi. Bu esa o'z navbatida aholining yashash joyini ish va dam olish joylariga yaqinlashtirish orqali tashishga bo'lgan talabni kamaytirishga olib keladi. Logistik yondashuv yo'lovchilarni eng qisqa masofalar orqali ko'zlagan manzillarga yetkazishni, bekatlarga borish hamda transportga sarflanadigan vaqtini tejash, bir transportdan boshqasiga o'tish sonini kamaytirish imkonini yaratadi. Yo'lovchilarni tashishda logistik tizimlarning asosiy funksiyalari 3 ta tarkibiy qismga bo'linadi. Birinchisi, transportgacha bo'lgan xizmatni ko'rsatish, u qatnovlarni rejalashtirish, yo'lovchilarni bekatlarga yetib olish qulayligini ta'minlashdan iborat. Ikkinchisi, transport xizmatini ko'rsatish, yo'lovchilarni jo'nash joyidan ko'zlagan manziligacha transport vositalarini yetib borishini tashkil etish. Uchinchisi, transportdan keyingi xizmatlarni ko'rsatish. Ya'ni yo'lovchilarni o'z manzillariga transportdan tushgandan keyin yetib olishlari yoki transportdan boshqa transportlar uchun qulaylik o'tish uchun qulaylik yaratish. Yo'lovchilar tashishni boshqarishda logistik tizimning asosiy vazifalari quyidagilardan iborat. Tahlil qilish, bashoratlash, yechimlarni qabul qilish, rejalashtirish, tezkor boshqarish va nazorat qilish. Shahar ichi, shahar atrofi, shaharlar aro va xalqaro tashishlarni amalga oshirish, bilet sotishni tashkil etish, yo'lovchi oqimlarini boshqarish, tashishlarni nazorat qilish, axborotlar bilan ta'minlash, boshqa xizmatlarni ko'rsatish. Bu masalalarni samarali hal etish uchun birinchi galda aholining transportga ehtiyojini axborot modeli ishlab chiqilgan bo'lishi kerak. Yo'lovchilarni tashishda logistik boshqarish tizimlarining axborot modellari quyidagilarni qamrab oladi. Aholining transportga bo'lgan talabi, yo'lovchilarni tashish tavsiflari va amaldagi yo'nalishlarda ishlayotgan transport vositalarining ish ko'rsatkichlari, transport xizmatini ko'rsatish variantlarini tanlash va tahlil qilish uchun matematik modelning mavjudligi va boshqalar. Aholining transportga bo'lgan talabi yo'lovchilar oqimi haqidagi ma'lumotlar asosida aniqlanadi. Yo'lovchi oqimi deb ma'lum vaqt oralig'ida soat bo'yicha, sutka bo'yicha yoki oy yoki yil vaqtlari bo'yicha bir tomonga harakatlanayotgan yoki tashilishi zarur bo'lgan yo'lovchilar soniga aytiladi. Yo'lovchi oqimi so'rovnoma, talon, ko'z bilan chamalash, chipta, jadval va anketa usullari bilan aniqlanishi mumkin. Bu yerda biz yo'lovchilar oqimini o'rganishning avtomatlashtirilgan usul haqida qisqacha to'xtalamiz. Bu usulning o'zi bir nechta turga bo'linishi mumkin. Hozirda yo'lovchilar oqimini aniqlashda ko'pgina davlatlarda GPS Global Position Systems tizimlaridan keng foydalanilyapti. Bu usuldan foydalanish uchun har bir transport vositasiga maxsus datchiklar o'rnatiladi. Avtobusga o'rnatilgan GPS qurilmasi orqali yo'lovchilar haqidagi ma'lumotlar sun'iy yo'ldoshga, undan bu ma'lumotlar so'rayotgan foydalanuvchilarga yuboriladi. Datchiklar qalinligi 13 mm bo'lgan platforma shaklida bo'lib, eshiklarning zinalariga biriktiriladi.
Quyida mana shu eshiklarni zinalariga platformalarni o'rnatish tartibi yoki o'sha platformaning ko'rinishi tasvirlangan. Hozirgi zamon logistik axborot texnologiyalari, yo'lovchilar oqimi haqidagi axborotlardan tashqari, avtobuslar harakatini nozimlik boshqarishda keng qo'llanila boshladi. GPS tizimlari hozirgi zamon sun'iy yo'ldosh tomonidan yo'ldosh monitoringi transport vositalarining onlayn vaqtda qayerda va qanday harakatlanayotganligini aniqlab beradi. Hozirgi zamon GPS tizimlari haydovchilar butun ish kuni davomida nazorat ostida ekanliklarini bilishlari sababli ham yo'nalishdan chetga chiqish yoki boshqa tartibsizliklarni oldini oladi. GPS tizimi orqali avtobus harakatini kuzatib borish tasviri tasvirlangan bu yerda. Bu yerda mana shu yuqorida o'sha fazodan boshqarib borish va avtobusga o'rnatilgan antenna va ofisdagi kompyuter internet tarmog'iga ulangan kompyuter orqali yoki bo'lmasa o'sha yo'lovchilarimizning o'z global tarmoqqa ulangan kompyuterlari orqali mana shu yo'nalish bo'yicha ma'lumotlar olish imkoniyatiga ega bo'ladi. GPS avtobuslar harakatini kuzatib borish bilan bir paytda favqulodda vaziyatlar vujudga kelib qolganda SMS orqali korxonaga o'z vaqtida xabar berishi mumkin. Transport vositalari korxonaga qaytib kelganda ma'lumotlarni o'zida saqlab qolish sababli belgilangan topshiriqni qanday bajarilganligi to'g'risidagi yozma shaklda yoki jadval ko'rinishida hisobot tayyorlab beradi. Bugungi kunda Rossiya olimlari ishlab chiqilgan GLONASS Globalnaya navigatsionnaya sputnikovaya sistema tizimi 1980 yillarda yaratildi boshlagan. 1982 yil 12 oktyabrda fazaga uchirilgan birinchi yo'ldosh bilan bog'liqdir. 1993 yil GLONASS tizimining birinchi navbati ishga tushirildi va u quyidagi vazifalarni bajarish uchun xizmat qiladi. Transport vositasi joylashgan joyini aniqlash, harakat yo'nalishini va tezligini aniqlash, elektron xaritada harakat yo'nalishini chizmasini qurish, haydovchilarni tovushli aloqaga chaqirish, to'xtab turish va harakatlanish vaqtlarini qayd qilish, avtobus salonini audio nazorat qilish, belgilangan yo'nalishda ogarlik ofisidagi axborot berish va boshqalar. Shahar transporti uchun harakatlanuvchi obyektlarning monitoring tizimi yo'nalishlardagi transport vositalarining istalgan vaqt oralig'ida harakat chastotasini tahlil qilish, ulardan tashqari nozimlik dasturini ta'minlash, tizimi orqali yo'nalishlardagi nazorat punktlariga qay paytda kelganini nazorat qilish imkoniyatini beradi. Agar yo'nalishda og'ishlar yuzaga kelsa, navbatchi nozimga zudlik bilan axborot beradi. Bu yerda mana shu internet tarmog'i orqali yo'nalishdagi transport vositalarini boshqarish sxemasi tasvirlangan. Birinchisi nozim yoki boshqa foydalanuvchilar, dispetcherlar bu yer internet tarmog'i orqali ma'lumotlar bazasini markaziy servisiga ulangan. Bu servis esa o'sha yo'nalishdagi transport vositalariga, ya'ni o'sha GPS o'rnatilgan transport vositalariga bog'langan. Ligi ko'rsatilib tasvirlangan. Yo'nalishi transport vositalarining harakat tezliklarini logistik boshqarish, harakat miqdorining ortib ketishi, shahar magistral ko'chalarining yuklanganlik darajasi ortib ketishiga va ularda tirbandliklar yuzaga kelishiga olib keladi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, shaharlarning asosiy magistral ko'chalarining chetki harakatlanish polosalari ko'p hollarda ikkinchisi ham 4-6 soat davomida to'xtab turgan avtomobillar bilan band bo'lar ekan. Natijada transport oqimidagi ushlanib qolishlar miqdori ortib ketyapti. Transport oqimining o'rtacha tezligi birinchi galda belgilangan yo'nalishda qatnovchi yo'lovchi transportining esa kamayib ketyapti. Bu muammolarni yechish uchun shahar magistral ko'chalaridagi eng yirik va murakkab chorrahalarda harakatni ajratish maqsadida yo'l o'tkazgichlar qurib ishga tushirildi. Kichik halqa yo'lida harakatlanish tashkil etildi. Tosh shahar transxizmat uyushmasiga qarashli avtokorxonalardagi barcha jismonan va ma'naviy eskirgan avtobuslar Isuzu va Mercedes-Benz rusumidagi avtobuslar bilan almashtirildi. Toshkent shahrida 3-avtomobil halqa yo'li
qurila boshlandi. Amalga oshirilayotgan tadbirlar yo'nalishli transportning harakat tezligi birmuncha oshishiga olib kelishi mumkin. Yo'nalishli transportning imtiyozli harakatini tashkil etish quyidagi jadvalda tasvirlangan. Bu yerda cho'ntaklari mavjud bo'lgan yoki mavjud bo'lmaganligi birinchi ustunda ko'rsatilgan. Ko'rilayotgan yo'nalishlardagi harakatlanish bo'laklarining soni, ya'ni harakat polosalarining soni, uchinchi ustunda esa transport oqimining harakat jadalligi. Bu yerda N A bilan yo'nalishli transportning donalardagi harakat jadalligi ko'rsatilgan, N T belgisi bilan esa transport oqimining keltirilgan harakat jadalligi ko'rsatilgan. Bugungi o'tadigan mavzumiz mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda uchrashguncha sog' bo'ling.